Endi qishloqqa o'zing kecha maxluq keldi, sen uydan chiqib ketganidan keyin. Qanday maxluq qishloqqa? Yo'q, basharasi turishgan qanaqadir qo'rqinchli maxluq. Grandi shekilli bir qishloqqa nimadir kelyapti. Maxluqmi? Uni yo'q qilish kerak. U juda kuchli. Golemlarimizni o'ldirib ketdi. Shuncha ko'p nechta golem bor-ku. Hammasini o'ldirib ketdi. Bugun men o'ldirishga harakat qilib ko'raman. Seni o'ldirmasa u bizni o'ldiradi. Bo'ldi. Iya, obunachilar, kanaldan boshlaylik. Hamma esonmisizlar, Vina. Короче, do'stlar, bizga maxluq hujum qilyapti. Biz o'sha maxluqni o'ldirishimiz kerak bugun. Короче, videoda maqsad shu. Do'stlar, men sizlarga aytmoqchi bo'lganim o'zi. Menda qilichim bor-da, o'sha qilichimni olay. Ana ko'ramiz. Xo'sh. Yana qanaqa maxluq? U men bilan jang qilgisi kelibdi. Do'stlar, короче, bugun biz o'shani yo'q qilishimiz kerak. Maqsad shu, maqsadda boshqa narsasi yo'q. Shunga bizga hozir bilasizlar, maxluqni yo'q qilish qiyin bo'lmasin deb o'zimizga blok kerak bo'ladi. 64 ta bloklar sal ko'proq kerak bo'lishi ham mumkin, bilmadim. Короче, qishloqlar mer qayda edi endi? Yo'q, mer safarga ketgandi, mer safarga ketgandi. Yo, qishloq. U nimadir portladi, do'stlar. Eshitdinglarmi? Ovozlar eshitilyapti, do'stlar, menga. Kimdir meni chaqiryapti. Kimni o'g'irlading, ablah? Qayerdasan? Menga ayt. Qayerni portlatyapsan? Topib olsam o'ldiraman. Qayerdasan? Maxluq, qayerdasan? Qanday qilib? Qayerlarni portlatyapsan? Tog'da ekan. Do'stlar, tog'da shekilli. Tog'ga chiqish kerak. Nima bo'lyapti bu yerlarda, do'stlar? Axir u maxluq bizni o'ldirmoqchimi? Teparoqqa chiqib olay, o'ldiraman o'sha maxluqni. Qani u maxluq, do'stlar? Ko'rinmayapti hech qayerda. Qayerda bo'lishi mumkin? Nima? Buni kim portlatdi? Yo'q, do'stlar. Maxluq, qanisan? Qo'rqoq. Kim qilyapti bu ishlarni? O'ldiraman maxluq, qayerdasan? Yo'q. Yo'q, maxluq, qayerdasan? O'zim seni tilka pora qilaman. Bu yoqqa kel. Qani u maxluq? Bu yerda chuqurcha nima qilyapti? Yo'q. Do'stlar, bu yerda maxluqni topish kerak. Do'stlar, hozir topaman va o'ldiraman. Qishloqni bu chetini vayron qilib tashlabdi. Qayerda bo'lishi mumkin, do'stlar? Nima shu yercha chuqurcha ham qiladimi? Ablah. Men ablah emasman, senlarni O'ldiraman. Tinch qo'ymayman seni. Yo'q, topdim. Topdim, do'stlar. Qani? Qayerda bo'lishi mumkin? Do'stlar, mana shu yerda. Hozir bunda kimdir portlatib o'tib ketdi. Topish kerak. Chiqib olay. Kim qayerda u? Topsam o'ldiraman. Aniq o'ldiraman. O'ldirmagunimcha. Bo'ldi. Yo'q, maxluq. Bundan yaxshilik kutma. Stop, bu yerda hozirda. Yo'q, meni uyim. Do'stlar, men maxluqni o'ldirmasam bo'lmaydi endi. Axir u meni uyimni. Yo'q, meni uyim. Qishloqlar bekininglar. Nima qilyapti? Ana maxluq. Yo'q qilinglar, maxluq, vaqtga. Seni o'ldiraman. Maxluq o'ldi. Yo'q, so'rab ko'raychi. Qishloqqa maxluq o'ldi. Yo'q, u qayta tirilish qobiliyatiga ega. Nima? Men uni o'ldirdim-ku. Do'stlar, video Do'stlar, maxluq o'ldirgan edim. U maxluq yana qayta tirilish qobiliyatiga ega ekan. La'nati, biz uni qanday qilib o'ldiramiz? Yo'q. Yo'q, qishloqdan so'rash kerak. Voy, maxluq, qayerdasan? Ablah, seni o'ldiraman. Tinch qo'ymayman seni. Seni tilka pora qilaman. Ablah. Bu yoqqa kel. Seni ablahni ko'zingni yetaman. To'xta, to'xta, qochma. Sen qo'rqoqsan. Qo'rqoq, qayerga berkinding? Topib olsam o'ldiraman. Endi yaxshilik kutma, maxluq. Kutma. Yo'q, yo'q. Oh. U necha marta o'lib tirilishi mumkin, do'stlar? Men uni qancha yo'q, yo'q. Men seni o'ldiraman, maxluq. Qaytib tirila olmaydigan bo'lasan. O'zgacha ehtiyot bo'lish kerak. Kim meni uryapti? Yo'q, maxluq. Ol. A, la'nati. Qoch. O'zi o'ynaymizmi? La'nati. Ha, lavada o'ldi maxluq. Hozir do'stlar. Do'stlar, maxluq o'ta kuchayib ketdi. Qishloqdan so'rash kerak, men uni 3 marta o'ldirdim. 3 marta. Yo'q, unday gapirma. Sen nega qayta tirilish qobiliyatiga egasan? Yo'q, qani? Yo'q. Yo'q. Do'stlar, qilichim tushib qoldi. Yo'q, yo'q. Yo'q, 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 yo'q. Bugun emas. Bugun emas, faqat bugun emas. Nega bugun emas? Men seni quloqlaringdaman. Men seni o'ldiraman. Yo'q, maxluqni qaranglar. Maxluq, jangga tayyorlan. Oh, biz maxluqni yana yengdik, do'stlar. Bu biz uchun qiyin emas. Men hech qachon Do'stlar, maxluq bizni quvlamoqchi. Maxluq so'rash kerak qishloqdan tez-tez. Qishloqni yo'q qilib tashlayapti. Unda TNTlar bor. Qishloqqa, qishloqqa. Nima deysan yana? Qishloqqa ko'ryapsanmi hamma yoqni? Ha, maxluq keldi. Beri yo'qligiga. Do'sting keladimi? Ha, tez orada kelsa kerak, u shaharga ketuvdi. Tez kelsin, biz o'zi o'lamiz. Xo'p, yordam berishga bizga golemlar kerak edi. Golemlar o'lib ketgan. U necha marta qayta tirilib o'la oladi? Kamida 50 marta. Men o'zi uni 5 martagina o'ldirdim. Stop. Qoch! Qoch, qoch. Xo'sh, maxluq. Men bilan jang qilmoqchimiding? Seni men o'ldira olmaysan. Qo'yib. Qo'rqoq, kel bo'lmasa. Men pichog'imni oldim. O'zim seni asirga olaman, baxka. Ko'p bidir bidir qilyapsan. Men seni quloqlaringdan Jahli, senga jahli. O'g'rigacha. Yo'q qilaman seni. Pichoq uslubi. Yurish uslubi. Ketadi. Bu yoqqa kel, maxluq. Hozir seni ko'rmaganida hozir to'xtadim. Xo'sh, zo'rmi deyishgan. Bu maxluqni o'ldirish kerak, do'stlar. Bu yana TNT bilan qishlog'imizni portlatib tashlamaslik kerak. Hozir kim Yo'q qilish kerak buni. Qochamiz. Yo'qol, qaytib kelma, maxluq. Ko'p bo'lmaydi. Siqirti, seni yo'q qilaman albatta qaytib kelsang. Maxluq endi yo'q, do'stlar, lekin qishloqning ahvolini qaranglar. Eh, do'stlar. Men qishloqlaringni o'ldiraman. Birinchi. Qishloqlar bizga kerak. Men o'ldiraman. Voy, o'ldiramadi. Voy, ablah! Nega qishloqlarga tegyapsan? Ruhing kelsa menga teg. Qani kel. Kel, ablah. Mana, ma. Ma, ablah. Bu yoqqa kel. Kuchuk qilaveraman. Ma. Ma, ma. Ma, ma, ma. Ma, ma. Ol. Nasibangni ol, ablah. Bugun, ha? Ha, qoch. Qoch. Ablah kelyapti. O'ldir buni, ablahni. Chaka tiqib uramiz. Men qochishni undan qilaman. Qoch haromi. Qacholmaysan endi. Chaka tiqilding, endi o'lasan. Sen o'lasan. Ko'ramiz hali. Oxirigacha. Bilan jang qilaman. Men uni o'ldirishim shart. Qachon o'ldiraman? Seni qilichimni zarba ustiga o'ldiraman. Bular. Qoch, qoch, qoch. Bu yoqqa kel, dalmayotlar armiyasining oshnasini, jiyanini, bolasini. Ahaha, kuchiga yetmaydi menga maxluq. Men taktikalarim kuchli. Hozir taktikam bilan tusholmay qolasan shu tepadan. Jinni, jinni, to'ppoy meni tepamga chiqdi, duxiga yetmaydi. Chiqsam nima qilaman? Chiqolmaysan, короче. Chiqsang o'zing seni toza o'ldiraman. Maxluq. Qani u? Yo'q. Tepaga qurib chiqaveramiz, Men do'stlar. kamonim bilan seni qulataman. Tekkiza olmaysan. Tekkiza olmaysan. Endi pastga tusholmaysan, harib kalla. Vatadro bilan harab. Qayoqqa kel? Kechasi maxluq keladi. Do'stim tez-tez kelishi kerak. Do'stlar, do'stim bo'lmasa men buni yo'q qila olmayapman. Buni 50 marta o'ldirish kerak. Meni hayotda o'ldirishga urinib ko'rma, chunki menda lava Meni bor. uyim. Shundan quyib tashlayman. Ya TNTmi? Stop, meni kallamga cho'tga oy keldi. Nima? Ulovda Meni o'ldirish xayolimdan kelmasa, o'zim yiqitaman. O'ziga ziyon qilib yurasan. Aa, maxluq yo'qol. Aa, yarimta jon. Yengani o'ldiraman. Yo'qol bu yerdan, maxluq. Meni o'ldiraman. Yo'q. Men atigi 5 marta tirilib o'la olaman. Demak, bu maxluq meni yengdi. Yo'q, do'stlar. So'nggi bor jangga chaqirib o'ldirish kerak. Ko'rishamiz hali maxluq sen bilan. O'shani hisob kitob qilib olaman. Bu yoqqa kel maxluq, qayerdasan? Qo'rqoq. Duxum yetadi-yam, kel bu yoqqa, men zo'riman. Sen uchun birga bir jang. Kel ablah. Kel. Ablah oxirigacha. Yo'q. Do'stlar, maxsus joydagi maxsus narsalarimni olaman. Do'stlar, mana maxsus kiyimlarimni kiyib oldim. Bu mening maxsus narsalarim. Bu qishloqlar ham bilmaydi. Men bir maxsus joyimni aytib keldim. Endi men bu darmayatni ko'tini kuydiraman. Bu yoqqa kel. Qayerdasan ablah? Qishloqni yo'q qilib tashlading-ku. Javob berasan hammasiga. Qishloqqa qochinglar. Men qochgim kelmayapti. Zerikib ketdim. O jinni o'zi seni o'ldiribdi. To'ppoy. Eh, qishloqlar. Bu qishloqni yo'q qilyapti axir. Tushunmaysanlar. Senlarga gapirganim bir degan. Yo'q, yo'q. Qayerda u o'g'lar? Topsam o'z qo'llarimdan o'zimni o'ldiraman. Topib olsam mendan ko'rasan. Qayerdasan ablah? Ay. Mana uni ol. La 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 la. Ablah. Meni o'ldira olmaysan. Senda bor meni o'ldirish. Hozir ketyapman-ku. Men seni o'ldiraman. Men seni emas. Kim kimni o'ldirishini hali ko'ramiz. Bu yoqqa kel, jang qilamiz. Ya. Qayerdasan? Oxirigacha. Men bu yerda yo'qman. Kel qo'rqoq. Oxirigacha urush. Janging bo'ldimi? Sen zaif bo'lib qolasan agar urushmasang. Zaif. Bu yoqqa kel. Zaifsan, tushundingmi? Meni yo'q qilish senga emas. Hech qachon senga yo'l qo'ymayman. Do'stlarni xafa qilishingni. Sen tashlayman. Bu yoqqa kel ablah. Hali ko'raman o'zingni. Seni oxirigacha jang qilishga tayyorman sen bilan. Toki shu quvvating tugaguncha. Meni o'ldirish senga emas. Bu yoqqa kel ablah, seni o'ldiraman. Qaytib kelsang o'ldiraman. Do'stim hali keladi-ku. Qayerdasan? Qo'rqoq. Meni ushlolmaysan. Yo'qol. Qaytib kelma bu qishloqqa. Ko'zingga ko'rinmagan. Mana bu kamon o'qimdan yeysan bo'lmasa. Hozir kim kamon o'qidan yeyishni ko'rsataman. Hali ko'rasan, do'stim qaytadi-ku. Do'stlar. Nafas rostlagani u qayerda? O'rmonlaringni yo'q qilaman. Menga qizig'i yo'q o'rmonni, qishloqni yo'q qila olmaysan. Men seni yo'q qilaman ablah. Qayerdasan? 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 Men o'rmonga o't yoqyapman. Romi, bu yoqqa kel. Yo'q do'stlar. Bu tentilarni desangiz tezroq o'ldirish kerak. Meni o'ldiraman. Ko'chasi yo'q-ku. Qayerdasan? Seni o'zim o'ldiraman. Oh, Do'stim. Nega haq? Meni do'stim qaytdi. Endi seni tilka pora qilamiz. Qayerdasiz, bro? Shu yerdaman, qishloqda. Mana bu narsalarni oling. Narsangiz bormi? Qurol aslahalar. Yo'q. Unda bu yoqqa keling. Meni uyimga, kompotni uyiga ya'ni. Sizga narsalar turibdi. Olib oling. Tez-tez keling. Mana sandiqda narsalar bor, uni yo'q qilish kerak. Olaymi? Ha. Qayerda bo'lishi mumkin, ablah? Ko'rdim menimcha. Bro, men orqamdan yuring tez-tez. Uni yo'q qilamiz. To'xtab turing, bro. U shu yerlarda. U izg'ib yuribdi. Yo'q. Ablah, bu yoqqa kel. Zo'rmiding shunchalik? Bro, qaysi? Men shu yerdaman. Keling, uni yo'q qilamiz. Men bu yerda yo'qman. Yo'qolib ket, ablah. Kim kimni yo'qotishini soltirib ko'raman. Men senlarni oldinga kelaman. Qaytib kelma. Ko'zimga ko'rinma. Qani u qayerga ketdi? Bro, qaysi? Mana shu yerdaman. Prostani o'ldirish kerak. Mana uni ko'rmayapman. Uni o'ldiramiz. Albatta, baxtli haromi. Meni hech qachon ko'r. Yana tutaman. Baribir tutib olaman. Topdim. O'ldiraman o'shani. Bro, orqamdan yuring, men qayerdaligini topdim. Men orqasidan yuribman-ku. Yo'qol, ko'zimga ko'rinma, qaytib kelma sen. U kechasi Kompotli uyga keling, bro. kelyapman. Do'stlarni yo'q qilamiz baribir. Hali bizdan ko'radi. Ko'radig'inni ko'radi. Kompotni uyidaman, tezroq. Cho'chqani go'shtini qilaman. Cho'chqani ham umri Keling, tugaydi. mana bo'ldi, o'sha yerda turing. Ketyapman. Fursat xursandchilik. Xursandchilik qilamiz. Hazil. Bu просто mana. Ana orqadan yo'q, to'xtang. Bro, menimcha u shu yaqin atrofda. Ye, men tushib ketdi. Shunchalik ham katta. Men uni albatta o'ldiraman. Men hali qasd olaman. Qasd olaman sendan. Do'stlar, baribir uni yo'q qilamiz. Hozir ko'radigan kuningni mendan ko'rasan. Qayerdasan? O'zim kelaman, sen bilan o'zim jang qilaman. Biroz siz meni orqamdan yuring. Kerak bo'lib qolishingiz mumkin. Qayerdasan? Seni topsam, o'zim o'ldiraman. U haromi tog'ning orqasida bo'lsin. Demak, biz tog'ga chiqishimiz kerak. Qanisiz, bro? Mana men Bo'ldi, hozir. o'sha yerda turing, chiqib olay. Qayerdasan, ablah? Singdaman. Men anavi ablahni gapiryapman. Rahmat go'sht uchun. Qayerda bo'lishi mumkin, do'stlar? Tog'. Haromi, bu yoqqa kel. Seni albatta o'ldiraman. Baribir o'lasan. Men ham kelyapman, bro. Bu yoqqa kel. Sen men bilan o'ynashding hali. Meni kimligimni bilmas ekansan. Sen meni kimligimni bilmas ekansan. Men bilaman, sen yovuzsan, sen yovuz o'lasan. Bu yerdan chiqishingga zarba olasan. Chiqishga ham urinma, chiqsang ham o'lasan, chiqmasang ham o'lasan. Ko'tini yirtib tashlayman bu yipanni. Chiqsa o'ladi. Qani u? Menlar qansiz? Men ana u dalbani ushlab turibman. Olla, o'sha yerda turing, men topdim sizni. Ma, o sizni. To'xtab turing, men sizni ko'rdim. Bu yoqqa kel. Qo'rqoq ketdi, bo'ldi. Shart emas. Turing siz. Shunchalik uzoqdan, bechora yiqilgan joyini qarang, shunchalik ham balanddan yiqiladimi? Do'stlar, video tugadi, chunki biz uni